Hukumatımızning O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligining ekspertiza xizmatini rivojlantirish to'g'risidagi qaroriga muvofiq markazga sud ekspertiza masalalari bo'yicha ilmiy uslubiy hamda muvofiqlashtirish idora maqomi berildi. Ilgarilari Samarqandda sodir bo'lgan biron bir jinoiy ish bo'yicha xulosa olish uchun ekspertiza xulosalarini Toshkentga yuborish hamda uni javobini olish uchun 10-15 kun vaqt ketar edi. Endilikda Samarqandda ochilgan ekspertiza markazi orqali 2-3 kunda ushbu tashxis xulosalarini olishlari mumkin. Endilikda bu kabi markazda nafaqat sud ekspertiza tadqiqotlarini o'tkazish, balki yangi uslubiyotlar hamda yangi ekspertiza turlarini joriy etish bo'yicha keng ko'lamli ilmiy ishlarni amalga oshirish natijasida, ayniqsa, so'nggi 2 yil ichida sud lingvistika ekspertizasi, sud kompyuter texnik ekspertizasi, sud avtomobil yo'llari ekspertizasi, sud elektrotexnika ekspertizasi, oziq-ovqat mahsulotlari sud ekspertizasi, sud psixologik ekspertizasi yangi ekspertiza turlari yaratilib, amalga oshiriladigan sud ekspertik turlari 50 taga, mutaxassislarning soni esa 69 taga yetkazildi. Odamdan kasud belgi ekspertizasiga asosan prokuratura organlari, ichki ishlar organlari, fuqarolik sudlari, ulardan tashqari fuqarolarning o'zlari ham murojaat qilishlari mumkin. Mutaxassis fikri sifatida tadqiqot o'tkaziladi va natijasi mutaxassis fikri beriladi. Undan tashqari shu yil yangilik bo'ldi. Anonim ko'rinishdagi tasdiqotlar o'tkazishga ruxsat etildi. Fuqarolar o'zlarini ism, familiya sir saqlangan holda anonim holatda tasdiqot natijasini olishi mumkin. Ochilish marosimiga tashrif buyurgan huquqshunos olim professor xodimlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar, zamonaviy texnikalar orqali ish unumdorligini oshirish yuzasidan tushuntirishlar olib borildi. So'nggi yillarda barcha sohalar qatori sud huquq tizimining ajralmas qismi muhim bo'g'inlardan sanalgan sud ekspert faoliyatini yana takomillashtirish borasida ham ishchi islohotlar amalga oshirilib, ushbu sohani rivojlantirish bo'yicha qabul qilingan muhtaram prezidentimizning tegishli farmon va qarorlari asosida ushbu sohada normativ huquq baza tubdan takomillashtirildi. Sud ekspertiza samaradorligini oshirish hamda sohaga zamonaviy yuqori aniqlikdagi tahlil jihozlarini jihozlash bo'yicha hamda bu asosda odil sudlovni ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Umid qilamizki, bu markazning ochilishi tergov sud tizimidagi tushunmovchiliklarga barham beradi. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulashov, Samarqand.